Assalomu alaykum, bizani kuzatib boradigan podpeshchilar, akalar, bugun bizada mana qurilishi почти уже tugallanib qolgan 10 sotixlik yer uchastkamiz sotuvda joylashgan. Adresi Jabbor Rasulov nohiyasi, Xitoy qishlog'ini eski mana sizlarga ko'rinib turibdi mana. Berilgan shu plan uchun berilgan uchastkalardan bir dona sizlar uchun 10 sotixlik yer uchastkasi yo'qligini keldik akalar. Roligimizni oxirigacha ko'ringlar, biz sizlar uchun akalar hamma ma'lumotni aytib o'tamiz qo'limizdan kelgancha. Agarda sizlarga ushbu uchastkagacha ko'rib narxnomasini bilib shu ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilib bemalol sotvosalaringiz bo'laveradi. Mana u darajada tepada emas akalar, почти mana o'zi xo'jaliklarni ichida ko'chib kelgan qo'shnilar ham bor. Mana bitta bu tepasida bu mana pastda qo'shnilar ko'chib kelgan darajada. U darajada teparoqda ham emas, shu xo'jaliklarni ichida 10 sotixlik mana tashqi ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Hozir mana dalcha ko'rsalaring ichkaridan hamma ma'lumotni aytib o'tamiz akalar. Agarda biror kunda sizlarga yana yangilikni aytib qo'yay akalar, shunaqangi sotuvda yer uchastkalari, kvartiralari yoki o'zlarining bizneslarini shu bizani kanalimiz orqali reklama qildirmoqchi bo'lsalaring, ekranlaringizda nomer chiqadi, shu o'zimni nomerim, shu nomerga telefon qilib bizani xizmatlarimizdan bemalol foydalansalaring bo'laveradi. Qarimasan bugungi sotiladigan yer uchastkamizni roligimizdan kelib boshladik. Endi sizlarga akalar mana barcha ma'lumotlarni aytib o'tib ketadigan bo'lsam, o'sha mana Jabbor Rasulov nohiyasi Xitoy qishlog'ida plan uchun berilgan uchastkalardan 10 sotixlik yer uchastkamiz. Tashqarisini ko'ringlar mana, tepada bitta uchastkamiz bor, pastda. Bu mana qo'shniniki, arada mana bitta xot bor ekan. Tashqari tarafda mana o'zi shapka chiqarishgan. Tumbalarni qo'yib, ko'cha tarafda o'yinlarimizni ko'ringlar mana, polni mana pishgan g'ishtdan ko'tarib ustini mana yopib qo'yishgan. Endi ichkariga kirib sizlarga barcha ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Bu tarafni ko'rib olinglar akalar mana. Bag'da mana ko'chib kelgan qo'shnilar bor akalar. Endi ichkariga kirib sizlarga hammasini ko'rsatib o'tamiz. Agarda ma'qul kelsa shu ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilib bemalol sotvosalaring bo'ladi. Bit mana sizlarga bo'lyapti hozir kirganimizda. Darvoza xonamiz, polni uyimiz pishgan g'ishtdan bo'lib, fundamentlari sesma poyiz bo'lib, tumbalarni qilib, pol hammasi rossiyskiy stilda armirovani bo'lgan akalar. Armirovka bo'lingan, to'liqroq aytib o'tadigan bo'lsam, bu mana darvoza xonamiz yopilishiga ahamiyat beringlar. Yaxshigina o'zim yashayman deb akam qilganlar, endi pul zarur, shuning uchun mana sotilyapti akalar. Bu tarafda mana barcha sizlarga bugungi ko'rsatib o'tayotgan uylarimiz. Bag' mana kirganimizdagi tepa tarafdagi, ya'ni chap qo'ldagi uydan boshlaymiz. Mana darvozaxonamizni ko'ringlar akalar. Lekin uy ideal holatda solingan. Kirganimizdagi o'ng tarafdagi uyni sizlarga ko'rsatib o'tayotgan bo'lsam, oldi mana akalar. Shuna vaqtda mana bitta akva fasonni yopib soladigan bitta ravonlik uy bo'ladi. Tepa qarab chiqqanimizda oynasi ko'cha va hovliga qaragan bitta xonamiz mavjud. Xonalarimizni ham ko'ringlar, katta-katta, shinamgina, ixchamgina, zo'r solingan ekaniki. Bu tarafda mana ko'rsatiladigan bo'ladi, havo aylanishi uchun ventilyatsiyani tashlab o'tib ketishgan ekanlar. Hovliga va ko'cha tarafga oynamiz solingan. 3 metrga bir 5 metr chiqib qolsa kerak bo'lmiz. 6 metr chiqib qolsa, bu tarafda mana ramo. Mana mana pishgan g'ishtdan bo'lingan. Bu tarafda mana darvozaxonaning tepasini ko'rsalaring mana polni sesma poyiz bo'lib hammasi fundament ham uyimizni mana aralari ham tepasi mana kresha ham armirovka bo'lingan plus rossiyskiy shifrlar bilan zo'r yopilgan. Shuni sizlar boshida aytib o'tib ketay ekanlar, keyin shuni inobatga olib qo'yasizlar mana narxnomasiga kelganda. Bu tarafi mana darvozaxonadan kirganimizdagi o'ng tarafdagi uylar, oldi polni mana ravon bo'lar ekan, yoki bo'lmasa shunday holatda shapka chiqarib yashasalaring ham bo'laveradi. Oldi polni yopilgani, shuning uchun sizlarga aytib o'tay, agar xohlagan odam agar o'zi hisob kitobi to'g'ri kelsa, sotib olsa, aytib shuni akva bilan yopsa, qishin yozin salqingina shinamgina joy bo'ladi. Mana bu tarafgacha kelganda shu hisobdan. Mana ko'rsalaring bo'ladi akalar. Polni lekin ichki turga bo'lgan ekan. To'g'rida kirib kelganimizda, mana kirganimizda koridorcha o'ng qo'l chap qo'lga kiradigan ikkita xonamiz bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xonalarimiz lekin uzun-uzun, lekin zo'r solingan ekan.
ko'cha tarafga qarab ikkita, hovliga qarab bitta oyna tashab o'tdim. Bir 6 metr 7 metrga 3 metr chiqib qoladi xonalarimiz uzunligi. O'zi pashta o'zi elektr ishlarini boshlab qo'yishgan sim totish. Ana bu yerda mana koridorcha. Dushova yaqin ishlatsa ham bo'ladi. Bu mana ikkinchi xonamiz. Ikkovi xonamiz ham uzunligi pashta bir xil. Bu xonamizda faqat ko'cha tarafga qarab ikkita oyna joylashgan. Ko'rsalaring bo'ladi, ana yopilgan, polni hammasi rossiyskiy stereopilardan, rossiyskiy vasanadan bo'lgan. Mana navbatdagi xonamiz. Hovli tarafga qarab ikkita katta-katta oynasi bor. Mana sesma bo'yicha sizlar uchun mana shkaturkada yopilib ketgan oynalar ustini ko'rsatib qo'yib, shtobi borligini bilishlaring uchun. Bu mana ikkinchi xonamiz. Bu xonamiz ham lekin rasa uzungina ekan. 8 metr 9 metr chiqib qoladi. O'zim o'lchab ko'rdim akalar. Ko'ringlar, uzungina bitta kelingan ekan. Bitta dushovacha shu uyni ichidan ajratishyapti hozir odamlar. Shunday qilib bitta kelinga bersa bo'ladigan uy qilsa bo'lar ekan bitta. Ko'cha tarafga, oynaga, hovliga ikkita oynasi bu. Mana bu yopilgan stelni ko'ringlar, rossiyskiy stelni. Hamma yog'i mana shkaturkalari bo'lgan, taglariga zaskan solib qo'yishgan. Mana bu taraf mana bit endi o'zimizning stilda ravon bo'lsa, tagi podval ekan, o'zi izlab o'tib podvalga kuzatamiz. Uylarimizni ko'rdilar yakunlar, bitta, ikkita koridorcha, uchta, to'rtta katta-katta uyimiz, bitta koridorchamiz va ikkita katta-katta ravonimiz bor bugungi sotiladigan uyimizda. Mana o'zi baland qilishgan fundamentni cherizini chiqib tushasizlar. Endi bu tarafda oshxona, kladovka, tandirxona shu joylarni ko'rsatib o'tamiz. Plus suvni zaxira qilish uchun kattagina mana hovuz ham bor ekan. Akalar, mana hovuz ham bir 10 ton, 15 tonga yetadigan suvni zaxira qiladi. Suvlari ham bor mana. Ko'rsalaring bo'ladi akalar. Bu mana hozirgi sizlarga ko'rsatib o'tgan ravonimizning tagi podval. Mana ko'rsalaring bo'ladi akalar mana. Podvalimiz ham bor. Uzungina shu ravonni tagi shuni splashni pastda podval tushgan. Uzungina u 8 metrda uzunligi 8 dan oshiq, 8 metrdan oshiq, 10 metrdan chiqib qolsa kerak. Podval bu tarafda esa podvallarimizdan chiqqanimizda oshxona, kladovka, o'choqxona uchun joy. Mana ko'rsatsam bo'ladi bu taraf ham. Bulog'ochdan ko'tarilib, taglari fundament qilib, mana sizma poyiz tumba hammasi armirovka bo'lib mana sizlarga ko'rinib turibdi, yopilgan. Mana bu ikkinchi kladovkamiz. Bunisi esa oldi ochiq mana oshxona, nima, o'choqxona ekan. Uchta tandir o'choq uchun o'zi mo'rilab tashab o'tib ketilgan. Bu taraf ham mana rossiyskiy yog'ochlardan olib yopilgan. Bu mana uyimizni sizlarga ko'rsatib o'tgan uyimizni tom orqa tarafdan ko'rinishi ekan. Ko'rsalaring bo'ladi. Yaxshi, o'zim yashayman deb qurilgan uy ekan. Ammo fundamenti ham, uylarni qurilishi ham, solinishi ham hammasi mana yaxshi darajada, unaqangi kalta-kulta, pachaq-pachaq qurilmagan ekan. O'zi bir yalni kelib shunga qurilman, shuning uchun sizlarga mana yetkazib o'taman deb kelib, tarafdan mana tomartamiz. Sal bu tarafga qarab qiyashroq ketgan ekan. Xo'jaxonaning tarafga shayotga buchakka qilib borishgan. Zaborni o'zlari urashgan ekan mana. Ko'rsalaring bo'ladi, o'zi u darajada past emas. Fundamentlari yaxshi ko'tarilib, 3, 5, 8, 9, 10 qator ko'tarilgan zaborchamiz. Dokumentlari hammasi 100% bor ekanlar, narxini olsak keladigan bo'lsa, meni shuncha turayotgan o'zlari ekanlar. Shu o'zimizdan pastdan olib kelib qilishgan mana. Narxnomasini 450 ming so'mga deyishdi, yana savdo bo'ladi ekanlar. Endi buncha pulni topish o'zi ham bo'lmaydi, buncha pulni shikka olib kelib stroyka qilishning o'zi ham bo'lmaydi. Shuning uchun akalar ko'rasizlar, agarda ma'qul keladigan bo'lsa, shu ko'rsatilgan nomerlarga cheriz enter yoki bo'lmasa o'zlariga telefon qilib bemalol sotib olasizlar. Mana ko'ringlar mana. Yaxshilab ko'rsatib o'tdim. Ma'qul desa akalar sotib olinglar. Hamma narsa sizniki ideal holatda qurilgan. Bu tarafda orqa tarafda bitta yo'lcha bor, shuni sizlarga ko'rsatib o'taman mana. Kelajakda mana va mana bitta eshikcha ochib
марага паракада мана хотелга кириш тиқилишча мана шу ерда ишчи ҳисларнинг бўлади акалар. Охирда шуни ҳам кўрсатиб ўтиб, бу тарафда мана уйимиз. Лекин зўр ҳолатда қурилган экан. Пулига нархига арзиди мана дарижада. Ҳовузлари бор, мана краскалар ҳам бўлган экан, мана турбалар. Баъда мана тандирхона, кладовка, ўчоқхона, олдида подвал, шуни олдида ҳовуз. Баъда эса мана яшайдиган уйлар. Mana ko'ringlar akalar, agarda bironta kamchilik o'tgan bo'lsa roligimizda kommentariyaga yozsalaringiz, hammasini o'qib chiqib sizlarga mana bundan keyingi roliklarimizda takrorlamaslikka harakat qilamiz. Mana shipirlarimiz ham mana 3 ta shipir ut tarafga, 3 ta shipir bu tarafga qarab ko'tarilgan darajada chirdagan pasmas. Mana mana podvalli forchkalarga qaragan hovli tarafimizga, bu tarafda mana tumbachalarni ko'tarib qo'yishgan oldiga darvozaxonamiz. Sizlarga barchasini ko'rsatib o'tdim degan umiddaman akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ma'qul kiyamisa sotib olasizlar mana.